Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bir kechada 3 ta tobut chiqargan ayol. Maftuna juda chapqon va ishchan kelin, ammo tili juda yomon. Yoshligidan oyisiga gap qaytarar, oyisi esa "Shu tiling bir kun boshingni yedi da sen qizni" deb qoyirdi. Yaxshi so'z ham, yomon so'z ham bir og'izdan chiqadi. Chiroyli gapirishni o'rgan. Ertaga erga bersam, qilgan ishingga emas, chiroyli muomalang-u shirin tilingga rahmat eshitaman deb har kuni nasihat qilsa ham qulog'iga olmasdi. Birov bilan urushib qolsa, qo'pol so'zlar bilan so'kardi. Mana, turmushga chiqib, bolali bo'lsa ham o'sha ahvol. Qaynonasi uning ishidan bitta ham ayib topa olmaydi. Lekin tili. Bolalari sho'xlik qilsa, "O'l bola bo'lmay ket, iflos, basharang qursin, o'ldiraman hozir" degan so'zlar u uchun oddiy gap. Kattasi o'g'il, 5 yashar. Ikkinchisi chaqaloq hali. Beshikdagi chaqaloq yig'lasa ham kelib, tebratayotib, "Ola, bola bo'lmay, ovozing o'chsin. Sen ish qildirgani qo'yasanmi, yo'qmi? O'chir, o'ldiraman hozir" deb baqirib qolardi ba'zan. Buni eshitgan chaqaloq jim bo'lib qolardi. Maftunani eri katta o'g'il bo'lgani uchun ular boshqa uyga chiqishlari kerak edi. Ular yangi uyga ko'chib o'tishdi. Chaqaloq beshikda uxlab yotardi. Er-xotin hojatxona uchun chuqur kavlashyapti 2 kundan beri. Bugun ham kavlashsa bo'ldi. Ancha chuqurlashib qolgan. Erin arbonni qo'yib pastga tushdi. Maftuna tepada turib, arqon bilan chelakda tuproqni tortib olayotgandi. O'g'li atroflarda o'ynab yurardi. Shu payt ichkari uydan chaqaloqning ovozi eshitildi. "Ha, ula, uyg'ondi darrov. Bir zum uxlasa o'ladi shu bola. Endi ish boshlasang yig'laydi." Javray boshladi. "Bor qara, uxlatib chiq" dedi eri. "Hozir vaqtim bormi? Yig'lasa yig'lar. Ichaklari kengayadi. Tezroq tugataylik, kun isib ketmasdan" deb chelakni pastga uzatdi arqon bilan. Eri chelakka tuproq to'ldirardi. Chaqaloq qattiqroq chinqirib yig'ladi. "Bor. Anavi joning chuqurni ovozini o'chirib chiq. Hozir o'zim kirsam o'ldiraman" deb o'g'liga baqirdi. O'ynab yurgan o'g'li qo'rqibsa yugurib kirib ketdi. Beshigini tebratib, "Jim bo'l. Hozir o'ldiraman" deb popsa qildi bolakay singilchasiga qarab. Chaqaloq esa tinmay yig'lardi. Eri chelakni to'ldirib, "Tort" dedi. Maftuna chelakni tepaga tortar ekan, birdan chaqaloq jim bo'ldi va ichkaridan o'g'li chiqib keldi. Uni qo'lida pichoq, qo'lchalari qonga bo'yalgan edi. "Oyi, jim bo'l. O'ldiraman desam ham jim bo'lmadi. Keyin" deganini biladi. Maftuna vajohat bilan, "O'l, nima qilding?" Maftunani qo'lidan arqon chiqib ketib, ichi tuproqqa to'la chelak erining boshiga tushdi. Oyisining vajohatidan qo'rqib, o'zi bilmagan holda singilchasining qotiliga aylangan o'g'lining yuragi yorilib ketdi. Xuddi oyisi aytgandek, Maftunaning tili bugun uning boshini yedi. O'sha kuni kechki payt Maftunaning uyidan 3 ta tobut chiqarildi. Eri va 2 farzandi. Aziz ayollar, farzandlarimizga gapirib turganimizda tillarimizga ehtiyot bo'laylik. E'tiboringiz uchun rahmat. Tamom. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.